Doktor Said Farid Mahmud har shoxirog'dan bir g'azal, dunyo go'zali. Dunyo go'zali sizga bu ko'ylak yarashibdir. Bir on qaradim, ikkala ko'zim qamashibdir. Ko'ylak ichida sanki quyoshmi yashinibdir. Bir boqish ila javhari aqlim adashibdir. Ko'rganmi birov qora kiyim kiysa quyoshni, boqingni go'zal bir-biri bilan urashibdir. Tuyg'u egasi bo'lganidan beri bu inson qayg'u va sevinch, ishq ila nafrat satashibdir. Xalq o'lganidan beri zamon bor bu raqobat, oy kun bilan u kecha va kunduz kurashibdir. Bir yuzi qaro, bir yuzi oqdir bu jahonning, oq qora bilan chunki azaldan unashibdir. Yer ko'kka qaram bo'lgan u daryo esa toqqa, inson balasi bir-biriga zid qarashibdir. Ko'nglim ko'kida ishqi o'chog'i o'char o'chmas, qirg'og'iga manzilga yetolmay yanashibdir. Boy-boyga boqarmish, suv esa soyga oqarmish, yo'qsul ila boy sizni ko'ray deb talashibdir. Bir necha zamon ilgari bu uyga kelibsiz, yoqqan alovingiz mana endi tutashibdir. Jonlarga tegib ketdi bu holu, bu hikoya, har kimsaga virusi muhabbat bo'lashibdir. Goh ko'kka uchib so'zlama, goh yerga qo'nib chun, yo'q bog'i bu so'zning yana aqling adashibdir.